Pizza tadqiqotida matematik savodxonlik. Juda ham baland mayoq. Agar fahmlagan bo'lsangiz kerak, bugun mayoq haqida gaplashamiz. Mayoq bu dengizning qirg'oqqa yaqin joyida o'rnatilgan chiroqli minora hisoblanadi. U kemalarga tungi vaqtda yo'l topishga yordam beradi. Mayoqning chirog'i tizimli ravishda o'chib yonadi. E'tibor bering. Har bir mayoqning o'chib yonish tizimi turlicha. Quyidagi rasmda bir mayoqning o'chib yonish tizimi ko'rsatilgan. U ma'lum bir vaqt oralig'ida qaytarilib turadi. Bu vaqt davr deb ataladi. Agar davr aniqlansa, ma'lum bir vaqt oralig'i uchun sxema tuzish mumkin. Birinchi savol: mayoqning o'chib yonish davrini aniqlang. A. 2 sekund. B. 3 sekund. C. 5 sekund. D. 12 sekund. E'tibor berib qarasak, ma'lum vaqtda yonib o'chish qaytarilyapti. Qizil ramkaga olingan sohani qarang. Demak, davr 5 sekundga teng ekan. Javob 5 sekund. Ikkinchi savolga o'tamiz. 1 minut davomida mayoq necha sekund yonib turadi? E'tibor berib qarasangiz, 5 minutda 2 marta yonadi. 1 minut 60 soniyaga teng. 60 bo'lingan 5 barobar 12. Demak, 60 sekund ichida mayoq davridan 12 ta bor ekan. 1 minutda 2 ko'paytirilgan 12 barobar 24 sekund mayoq yonib turar ekan. Ana endi 3-chi savol, diqqat qiling. Berilgan chizmaga mayoqning davriy sxemasini chizish kerak. Bunda har bir minutda mayoq 30 sekund yongan bo'lsin. Mayoqning davrini 6 sekund deb hisoblang. 6 sekundni ramkaga olaylik. 1 minut 60 sekund. 60 ni 6 ga bo'lib, 1 minutda 10 ta davr borligini topamiz. 30 ni 10 ga bo'lib, har bir davrda mayoq 3 marta yonishi kerakligini aniqlaymiz. Bunday sxemalardan juda ko'p hosil qilishimiz mumkin. Masalan, bunday. 1 2 3 sekund yondi. 1 2 3 sekund o'chdi. Hayotda yo'l ko'rsatuvchi mayoq bu donolar o'g'iti. Ular ko'rsatgan yo'ldan yursangiz, aslo adashmaysiz. Ketdik.